qo'yadigan bo'lsanglar, haligi Laziza shok uz olib chiqqan Otabek yoki Niginabek yoki Transbekmi, bilmayman qanaqadir ish qilib bir bola maxluq, xullas o'sha maxluq Instagramida javob qaytaribdi. Javob mana buzuq ongingga, Slomanning kompyuteringga kirdirib olganda, men va qo'yotganim yo'q. Xalqi dardini olib chiqqanman, xalqi dardini gapiraman. Sanga o'xshagan misol 3 ta harfli u narsani qila olmayman, chunki seni hech kim eshitmaydi ham, keragin ham yo'q. Men otaman. Allohga shukr, bir-biridan shirin farzandlarim bor. Xudo xolasa, menga nasib qilgan narsa senga hech qachon nasib qilmasligini bilasanmi? Bilasan. Hech qachon nasib qilmaydi, bo'ldi, tamom. O'qidingmi Instagramdagi 111 ta kommentariy bo'pti men ko'rganimda videoni. 111 tadan 100 tasi seni o'zingni oborib, olib kelib, so'kib, qattan olim, nima qilasizlar bilmayman, lekin mammi sizmi deysiz, aka? Mam o'pishib turgan. Bu payt siz nima xudoni tanimasmi deysiz, mana. Begona ayollar borib, o'fvos. Mazza qilyapsizmi, aka? Yana bir marta qo'yib bering. Mana, aka. Mana. Xudoni tanimagansiz-da, to'g'rimi? Balki chaqa bor o'pib qo'ygandir, endi bilmayman. Lekin pulni tegida ashularni yotib olib etadigan odam pulni tegida. Hoz, men ko'rsataman. Biz agar siz to'g'ringizda men birinchi marta olib chiqayotganim yo'q. O'sha paytda ham yotib olib pullarni tegida odamlar ustingizdan mendan pul sochib yurgan paytlari ham chiqib gap. O'zbeklarni, musulmonlarni xotinlari xiyonatkor, hammaga xiyonat qilib yuradi, eng ko'p shular xiyonat qiladi degan gapingga javob berasan. Bitta popovichga qo'yib berasan, agar qo'yib bermagan o'sha yerda. Qo'yib bermagan shu narsani isbot qilib bermagan, men sen nima qilar ekanman, haromman. O ota-onang tirik-ku, ota-onang tirik-ku, men qo'rqsan, nima qilyapsan? Bizni millatga nima osilyapsan? Ha? Sen kutingi berib yurgan bo'lsang, qolganlar ham shuna qilish kerak degani emas, uni propagandasini qilish kerak emas. Marras. Turishtirmishing yo'ri sallana. Yo'qol Amerikangga hamming.